Hammaga salom do'stlar. Bugungi videomizda buldrop o'ynab ko'ramiz. Balans o'ta ham kam, 73 rubl. 10 ming so'mga 73 rubl oldim. O'ynab ko'ramiz. Yutsam 100 chiqaraman. Agar ko'proq utsam obunachilarga tekin 60 beraveraman. Lavs. Tak bo'ldi. Birinchi o'yin nimani ochib ko'ramiz? Balans kam, shuning uchun boshlatib xo'p. Pak bo'laman. Baraban o'ynab ko'raman. Tak, yutaman, yutmamanmi kommentariy yozib qo'yinglar. Telegram kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Tak, 5x ga 5 rub 5 ta bul coin tikib ko'raman. No chiqish ehtimoli bor, yo'q emas. Balki yo'qdir. Bo'la chiqmadi ko'rganlaringga tabriklayman. 2x chiqdi endi. Tak. Xo'p, hozir 2x chiqqan bo'lsa bo'ldi, taxminan yana 2 berishi mumkin, chunki 2 ta beryapti bo'ldi. Nima deysizlar taktikaga? Taktika bo'lam. Bo'pti. Necha 8 rubl tikamiz bo'ldi. Agar undan ham chiqmasa, bu o'yinni qo'yamiz. O'ta ham bo'lmaydigan o'yin bo'ladi agar yuta olmasak bo'lmaydigan o'yin bo'ladi. Menimcha berdi. Bermadi bo'ldi. Qo'yamiz. Qo'yamiz. Bu o'yin bermayapti. To'xtanglar bo'la, ozgina sabr qilinglar-da. Bitta mana shu o'yinni olib chiqib ketaman, qarab turinglar. Prosta sizlar tomosha qilinglar, tamom. Bittada olib chiqib ketaman, ishonsizlarmi bo'ldi? Bittada. Bo'ldi, tamom. Bittada olib chiqib ketaman agar normal tushib bersa. Lekin meni internet ozgina qo'tyapti bo'ldi, ahamiyat bermaysizlar. Voy, internet qo'tyaptimi? Berdimi? Tikilmagan bo'lsin bo'ldi. Bo'ldi, mana ko'ringlar, 70 rubldan qancha qoldi? Mana o'qqiz tasham. O'qdi, mana shu yergacha o'qib keldi bo'ldi. Endi bu yo'g'iga bermaydi. Yo beradimi? Qarochi bo'ldi, bitta 3x ga 10 rubl tikaman, qo'chaman bo'ldi, bu o'yinda o'ynamayman. Bu jishaga endi. Qo'chmasam bo'lmaydi. Kimga bo'ldi buldrop ochib berish kerak bo'lsa, Telegramdan yozaverasizlar. Bo'ldi. Tamom, easy bo'ldi, ko'rasizlar. Sizlarga ham shunday tars etib yutib, mana qochib ham beraman. Tak. Bo'ldi, endi aytishlar mumkin, keys oching deb ochamiz keysam. Arzon keyslarni ochish kerak-da, balansimiz kichkina, o'ta ham. Tak, bitta videoda ko'rdim. Qaysi keys ochdi? Davay. Bu bo'lmaydi. Bo'la, kimga agar Telegram bo'la 15 ming so'mga sizlarga ham ochib beraman, buldrop. 30 ming so'm so'zlaring yutish imkoniyatlaring ko'proq bo'ladi ekan. Lekin o'ynashni tavsiya bermayman. Kim agar qiziqsa, men tekinga ochib beraman. Ham YouTube'ga kontent bo'ladi, ham ko'proq yusi chiqarsam, hammasi o'zlaringga, agar o'zlaring pullaring tikib o'ynasalaring, men prosta ochib beraman. YouTube'ga kontent olamiz. Tak, bo'ldi, bitta hozir Voronning maskasini bersa tamom, plusga chiqib ketamiz. O'roq nechi pul? Bo'ldi, tamom. Yedirdi. Yomon yedirdi. Tak. Bo'la, keys bo'lmaydi ekan. Keys bo'lmabdi, bo'lmabdi. Tak. Qaranglar bo'la. Hop. Mana ko'rasizlarmi bo'la, yeyishni eng yaxshi yo'l. Qaranglar bo'la, hop. Tomshanglar, hop. Ko'rdinglar bo'ldi. Tur bu coin bo'ldi, bu o'ta ham kam. 6 bo'ldi, olamiz. Hop, oldik. Endi nima qilamiz? Endi boya baravanimizga kiramiz. Boya baravan, lekin normal bo'ldi, lekin baravanda yutsa bo'ladi. Real aytyapman, keyslarni yutish sal qiyinroq, lekin baravanda yutsa bo'ladi. Telegram kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'yamiz. Telegram kanal YouTube biosida turibdi bo'ldi. 2x berdi. Tak. 2x bergan bo'lsa, biz nima ochamiz? Video cho'zilib ketmasligi kerak, iloji boricha. Xo'p. Bo'la, nimani ochamiz? Necha x ga tiksak bo'lar ekan-a? 5x mi?
Lekin 3x ham berishi mumkin-da. Bo'ladi, davay. Bo'ldi, tamom. Wow. 200 rubl tikdi bo'ldi bittasi 5x ga. Agar shu chiqsa 1000 rubl bo'ladi. Chiqmaydi bo'ldi, 3x chiqdi. Men tikkan narsa chiqmaydi bo'ldi. Aytdim, 3x chiqishi mumkin deb. Xo'p. Bo'ldi, bu ham qiyin-da bu o'yinni yutish. Yutsa bo'ladi, lekin qiyin. Bukmekerlikda men ham shunaqa. O'zi ham 5x ga tikyapman, bu ham chiqmaydi menimcha. Yo chiqadimi? Bo'ldi, tamom, chiqmaydi. 3x chiqdimi yana? Bu yerga so'mmamizga qaytyapmiz, bo'ldi, 50 rubl so'mmamizga. 7 rubl. Bo'laman 200 rubl tikayotganlar deb chiqmayapti-da, biz hozir chiqara olmayapmiz. Katta so'mma tikilib ketyapti, chiqmaydi. Tushunyapsizlarmi? Shunday narsada. Agar kimga buldirib ochib berish kerak bo'lsa, Telegramga yozaverasizlar. Telegram kanal YouTube biosida. Menimcha chiqdi. To'xta. O'tib ketdi. Bo'ldi, o'tib ketdi. Bo'ldi, yomon tikyapti atak. Menimcha chiqmaydi. Chiqish qiyin menimcha. Davay. Menimcha chiqmaydi bo'ldi. Menimcha chiqish qiyin, bu o'zim shaxsiy fikrim. Bo'ldi, chiqmaydi bo'ldi. Chiqmasligini bilib turib tikyapman o'z. 70 rublda o'z o'qizib qo'yapman bo'ldi. O'qib ketyapti. 10,000 so'm o'qib ketyapti. 10,000 so'm deyim. Agar bo'lsa yutsam sizlarga 60 tashlab beraman deb va'da bergandim. Tak. Bitta 13 rubl tikamiz, bermasa qochamiz. Oyoqda beramiz bo'ldi, suroyga bo'lamiz. Tak. Bermayapti. 30 rubl qoldi bo'ldi. 3 marta 5x ga tikavermayman, ha? Nima deysizlar bo'ldi? Atak shuncha tikmasdan bu qilib bo'ldi. Короче, 30 rubl qoldi. So'mmamiz ko'rganlaringni oqdi. Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Menimcha chiqdi. Bo'ldi. Comeback. Comeback. Haqiqiy comeback bo'ldi. Silliq comeback bo'ldi. Yo'bane vrot 500 rubl tikvordi bittasi. Maqsad LX ga tikishida, LX baribir chiqmaydi. Ya. Bo'laman so'mmani qaranglar. 2,5 rubl chiqardi, bittasi 500 rubl tikib. Duh vagon ekan deydi-ku. Tak. Endi o'la biz nima qilamiz degan savollarga o'z aytaman. Endi biz mana bu o'yin ham bo'lmaydi. Narvon. Mana shu o'yin normal. O'ta ham normal. Tak. Ha, 560 p. Yaxshi shogird. 8 rublda olamiz. 8 rublda oldik bo'ldi. Xo'p, endi qaysi o'yinda o'ynaymiz? Ruletka yo'q. Bitta keys ochish joyi lekin bo'ldi. Bitta. Qaysi keys ochamiz? Yangi keyslar yo'q bo'ldi. Tak. Mana bu keysga nima deysizlar? Bu keys bermaydi deb mayli ochamiz. Bu keys bermasligini bilsak ham ochamiz, chunki yo'qdan bo'la bu qancha bu? Menimcha 9'di. 9'madi meli. Wow. Normal, 33. Bo'la qaranglar, endi shu joyda o'zi maslaga kuchaytirib o'ramiz. Pars etib kuchaytiramiz. Tak. Xo'p.
Xo'p, tak. Bular kuchaytiramizmi, kuchaytirmaymizmi? Kuchaytirish xatomikan yoki? %67%. Kuchaytiramizmi, kuchaytirmaymizmi bo'ldi? To'xtanglarchi. Xo'p. Vau. 38 bo'ldi o'la. Biz foydadamiz bo'ldi. Yaxshi. Bo'ldi, o'la sotaveramiz akkauntimizga kirib. Bizga unaqa lishniy problema kerak emas, o'zi pulimiz kam. Bunday qilamiz, bunday bo'ldi, tamom. 92 coin bo'ldi, biz foydadamiz. Ko'rdinglar-ya, bo'ldi. Endi bunday baravanga kiramizdan keyin atrofni kontrol qilamizdan yana tikamiz o'zi. Menimcha mikrofon hammasi yoniq, takoy logika ishlayapti. 2x berayotgan vaqt 2x ga tikib olish kerak bo'ladi, tomoshanglar. Просто tomoshanglar. Qaranglar, hop. Tak. Bo'la 12 rubl tikyapman bo'la, tomoshanglar. Bu taktika deyiladi bo'la, hech qanaqa kaldan ishlatish. To'xta. Ko'rdinglar-a bo'ldi, taktika ko'p bo'ldi. Sizlar ham buldirib tekinga ochib beramiz, Telegramdan yozsalaring. Eng kami 15 ming so'm. 15 ming so'mga ochib beramiz. Videoga olib, shaxsiy kabinet. Endi 80 rubl qoldi. Yana oqqizib qo'ydik. Tabriklanglar bo'ldi. Oqqizib qo'ygandan keyin nima ochamiz? 9 rublligingiz bor ekan, bu shani ochib ko'ramiz. 9 rubl, voy. Yo, bu bola oqqizadi, chunki ko'p narsasi juda ham kam ekan. Bo'lmaydi bu kez, bo'lmabdi. Bola meni yaxshi ko'rgan kesim shumidi? Yo, bu emasmi yoki? Bu emas, men yaxshi ko'rgan kesim. Meni yaxshi ko'rgan kesim qaysi edi? Men yaxshi ko'rgan kesim o'zi bormidi? Tak. Yo, buncha qimmat u pastaylar. 139 rubl. Qaysi kallasi bilan yozib qo'yibdi u. Bo'ldi, bo'ldi. Manodan tushib bersa 940 rubl, 940 rublga obunachilarimizga tekin. Bu yozni ayta, hech nima bermadi. 7 rubl. 7 rublda endi nima qilamiz degan savoldan o'z maslaga javob beraman. Tomoshabinlar bo'ldi. 7 rublga hech nima bermaydi desang, o'zi maslaga ko'rsatib qo'yaman. Tamom. Ko'rdinglar-a bo'ldi. 7 rubl 10 rubl qilish sizlarga o'zi ko'rsatib berdim. 14 rubl. Vau, 18 rubl. Vau, bo'ldi, ko'rdinglar-a bo'ldi, tamom. Buni taktika galaktika deydi bo'ldi. Mana. Easy yana so'mamizga qaytyapmiz. Menimcha bo'ldi, video cho'zilib ketdi, KSPS o'taveramiz. Shu bilan video tekin tugatamiz. 39 rubllikdan. Vau. Ketdi bo'ldi, 39 rubl. Tasavvur qilinglar, 39 rubl. Karl. To'xta. Oy. O'tib ketdi u vaqtlar. 1 rubl foydalamiz bo'ldi. 1 rubl. Voy bola, voy tushganda 457 rubl. Sizlarga riskani beraverardim. Bola 63 joyda. Tak. Standoff yoki kezgo. Standoff или kezgo. Давай, kezgo bo'la qolsin. KS2 yo'q, kezgo dedim-ku, KS2-ku. Bo'ldi. Bitta snayper riski orужие beradi, shunday riski pul olib chiqib ketamiz bu o'yindan. Bu necha? Qancha bu? Menga aytinglar, bo'la bu qancha? 12 rubl. Bo'ladi, bo'la, jam minusga tiqgan yo'q. Bo'ladi. Endi qaysini ochamiz? Bo'la, endi qaysini ochamiz? 15 rubl. Давайте 15 rubl. Vo.
Bir bersa beradimi deyman bu kesam. Yo'q, bermaydi. Bo'lay, shuni bilinglar, pastdagilar ham arzon bo'lsa shulardan berish shansi juda ham ko'payib boradi. Shuning uchun kallan ishlatib, bosh ishlatib o'qinglar. Hech qachon aldanib qolmanglar. 35 rubl. Yehe, ancha ekan-ku bo'ldi bu. Voy, pastdagilar yomon yediradi. Atak bo'ldi, tushsa ketdik. 35 rubl bo'ldi. Shu joyda bitta like, podpiska, obuna, follow. Bo'la yedirdi, ko'rganlaringda. Ko'rganlaringda yediraverdi bo'la. Bu buni sotib olish kerak, chunki yediradi o'yinga kirsak. Tak, o'tib ketdi bu vaqtlar. Berib yuborish kerak-da bo'la, bitta kes, tushunasizlarmi? Bermayapti, hech qaysi kes menga bergisi kelmayapti. O'zimizni somsaga kiramiz, manti. Bo'la bu kes juda ham qimmat-da. Bu bizda pulimiz yetmaydi unaqa kes ochishga. Davaychi o'zimizni jaydaricha bo'lgan 19 bulkoinlik o'tib ketdi. Bu juda ham kam, bilaman, ko'zimni yumib aytaman, bu 10 dan oshmasa kerak. Mana shu joyda tomosha qilinglar. Prosta ko'zdan yuminglar. Qaranglar. Qaranglar. Yo. Qaranglar bo'ldi, tomosha qilinglar. Bo'ldi, tushundim, bo'ldi. Bermasdi bekori. Tak. O'yinlarga kirib bitta 5x ga 30 rubl tikamiz, shu bilan portlab ketadi. O'yin portlab ketadi bo'ldi. Prosta vaq shakamun bo'ladi, tamom. 30 rubl tikamizmi bo'ldi, tikmaymizmi? Tikamizmi bo'ldi, tikmaymizmi? Biz tavakkalchimiz bo'ldi. Menimcha chiqsa kerak bo'ldi. Men sezyapman chunki. Menimcha chiqsa kerak. Chiqmadi bo'ldi, ko'rdilaring. Bu degan siyib kelib uxladigani. bo'ldi. 9 rubl tikamiz, shu bilan siyib kelib uxlaymiz. Bo'ldi, Telegram kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Telegram kanal YouTube biosida kimga agar tekin buldrop ochib berish kerak bo'lsa, Telegramda yozaverasizlar, begona qilmasdan. Bo'ldi, ko'rdilaring, hozir bermasa shu bilan yutqazgan bo'lamizmi-da, конечно. Bo'ldi, ko'rdilaring, bermadi. Telegram kanal YouTube biosida